Salom. Bugun qiymati 10 million so'mni tashkil etadigan Samsung oilasining Note lineykasidan oxirgi chiqqan smartfon, seng samoy topovi smartfon, Samsung Galaxy Note 10 smartfonni ko'rib boramiz. Unpacking va boshlaymiz. Hozir smartfonimizni qutisidan chiqarib olamiz va uning ichidagi narsalar bilan tanishamiz. Birinchidan bizni kutib oladi SIM karta slotimiz uchun skrepka, uning orqa tomonida har xil dokumentatsiya, qog'ozlar qo'llanmasi. Smartfonimizni o'zi bizni yuz bilan kutib oladi. Mana bizdagi rangi bu eng chiroyli ranglardan biri, Aura Glow rangi, lekin bu haqida salgina keyinroq. Undan tashqari qutida bor 2.5 wattlik adapter. Bu adapterimiz tez quvvat berish xususiyatiga ega. Uning orqa tomonida demak smartfonimizning ruchkasini ya'ni S Pen'ni uchun almashtirish uchun maxsus vosita. Ya'ni demak bizda bor USB, buni ikkala tomoni ham Type C. Va oxirgi demak bizda bor AKG quloqchinlari. Smartfonimiz 3.5 mm rezyomdan ajralgani uchun quloqchinimizning uchi ham Type C dan qilingan. Va tamam. Boshqa hech narsa yo'q. Shu yilgi Note lineykasida o'zgarish katta. Bu uning dizaynida albatta. Ichida ham o'zgarishlar katta, lekin bu haqida salgina keyinroq. Hozir dizayn haqida gapiramiz. Bizning qo'limizdagi bu rang eng chiroylisi ham shu Aura Glow deb nomlanadi. Bundan tashqari oq va qora ranglar bor, lekin shu yilgi eng noodatiy va eng chiroyli rang bu shu qo'limizdagi Aura Glow rangi. U quyoshda, yorug' joylarda, har xil ranglarda kamalak ranglarga tovlanadi va bu albatta odamni o'ziga maftun qiladi. Note lineykasidan shu yilda o'zgarishlar katta. Bu yil bitta emas, ikkita smartfon ishlab chiqarildi Note lineykasini o'zidan. Note 10 va Note 10 Plus versiyalari. Bizning qo'limizdagi Note 10 o'zi va bundan tashqari 5G model ham ishlab chiqarildi, lekin bizgacha hali bir u kelmaydi va kerak ham emas, chunki bizda hali 4G ham maksimal darajada ishga tushgani yo'q. Smartfonimizning hajmi ham Samsung Galaxy S10 Plus day deyarli bir xil. Unda 6.4 dyum edi, a bu yerda 6.3. Buning katta versiyasi esa, ya'ni Note 10 Plus, u 608 dyum, bu qo'lda juda ham bir katta turadi va men o'ylaymanki, 10 ni o'zi qulayroq deb, chunki u rostdan ham katta. Smartfonimizning orqa oldin shishalari hozirgi kundagi eng mustahkam shishalardan qilingan. Bu Gorilla Glass 6. Bu osonlikcha sinmaydi va tezlikka qirilmaydi. E'tibor bering, biz o'rgangan o'ng tomonda blok tugmasi yo'q hech qanaqa. Blok tugmasini chap tomonga o'tkazishgan. Menimcha bu smartfonimizni S Pen bilan ishlatgan payt smartfon baribir chap qo'lda bo'ladi ko'pincha va blokni ochish osonroq bo'lishi uchun. Yana bilmadim. Foydasi tegmaydigan Bixby tugmasi bu yerda yo'q, lekin u standart bo'yicha blok tugmamizda o'rnatilgan. Uni so'zlamalarga kirib o'zgartirishingiz mumkin. Ekran ostida hech qanday tugma yo'q. Ko'rib turganingizdek, past tomonida mikrofon, uning yonida USB Type-C va stereo dinamik o'rnatilgan. Uning yonida S Pen. Tepa qismida esa ikkita SIM karta uchun mo'ljallangan slot mavjud. Uning o'ng tomonida dinamik va uning oldida mikrofon bor. Avvalgi Note 8 va Note 9 modellarini ko'rgan bo'lsangiz, kameralari gorizontal holatda o'rnatilgan edi. Bu yilgi yangi smartfonimizda vertikal holatda o'rnatilgan. Operativ xotira 8 GB, doimiy xotira 256 GB va eng oxirgi topovi protsessor o'rnatilgan smartfonga o'yin o'ynashdan maroqliroq narsa bo'lmasa kerak. Galaxy Note 10 ni turli xil o'yinlarda o'ynab ko'rdim. Hozirgi kundagi bor o'yinlarni hammasi ultra grafikda hech qanday qochishlarsiz bemalol o'ynasa bo'ladi.
Геймерлер үчүн кымбат, лекин эң зор вариантлардан биридир. Бундан ташкары расмий сайтта жазылышча, бу жерде жаңгыча соотуш тизими орнотулган ва смартфон оюн пайтыда тезликке кызымайды. Менде ham 10-15 дакыйка ичинде смартфон кызымады. Ундан кийин кызышлар башланды. Аккумулятор кубаты 3500 мАч саатлигини инобатга алган холда көчөлөрдө ойноп жүрүшнү маслахат бермеген болардым. Чүнки смартфон кубаты тез тугап калышы мүмкүн ва сиз көчөдө смартфонсуз калышыңыз табигый. Лекин буну ham катта минус деп эсепке алмайбыз. Чүнки бу смартфонда супер тез кубат алыш хусусияты бар. Агар махсус 25 ваттлык адаптерни харит кылып алсаңыз, унда 30 дакыйка ичинде смартфоныңызны 80% гача толтурушуңуз мүмкүн болот. Видеомуздун эң кызыгы жетип келдик. Камералар ақыда гапрамыз. Note линейкасыдагы смартфонларның камераларда өзгерішлер бор. Улар профессионал дәрежедегі расым олышны зор әпләшепті. Видео сфатыны көк гапрамызы хам болады. 4K 60 FPS-дегі видео созламалары сатрофингізді болеудген ходысаларыны табиилі гича, хатто ки ұндан хам чыройлирок қылып тасвирге түшіра олады. Біз тасвирге олган фото ва видеолар сфатыны көріп, баха берің. Видеомыз Full HD 60 FPS қылып орнатылған. Бұндан ташқары яна 4K 60 FPS көтеріп алады. Ол, то есть, шу сұфатыға видео алып алады. Ондай қадам ташлашта қымырланышлар. Қазір шамал хам есепті. Ол сұфаты ба видео сұфатыны, стабилизациясының сұфатыны көрішіңіз мүмкін. Айтганча автофокус ham bu yerda o'z ishini a'lo darajada bajaryapti. Ko'rishingiz mumkin. Fokus almashinuvi tez. Tracking mod o'rnatilgan obyektda o'rnatilgan obyektni slizit qilib boraveradi. Mana hozir boshqa joyga qo'ysangiz yo'qoladi. Qaytib qo'ysangiz yana qaytib keladi. Shunday har xil o'ynab bo'ladi zirkan paytda. Smartfonimizning old kamerasidagi live focus video rejimi bu Note lineykasida yangilik. Avvalgi modellarda bunaqa yo'q edi. Umuman S10 pluslarda ham yo'q edi. Yaqinda esingizda bo'lsa Galaxy A80da ko'rib chiqgandik kamera testida. Bu rejim yangi bo'lgani uchun birinchi pokoleniya har holda qotishlar bo'ladi, har xil nosozliklar bo'ladi, lekin menimcha Note bunga buni taxlashgan. Orqani xiralash ham menimcha yaxshiroq bo'lgan, yana bilmadim. Bu esa old kameramizning oddiy video olishi, bunda HD, Full HD va 4K oladi. 30 FPS da, 60 FPS da. Emas. Ko'rishingiz mumkin, oddiy qadam tashlashda va shamollik
Да. Navbat va stabilizatsiya. Samsung Galaxy Note 10 smartfonimizning ekran ostida joylashgan barmoq izi skanerida ham o'zgarishlar bor. Blokdan ochilishi salgina tezlashgan. Samsungning boshqa flagman smartfonlariga qaraganda ochilishi tezroq bo'lgan. Barmoq izi skaneridan tashqari yuz bilan ochilishi ham tezlashgan. Mana kichik testni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Nima deb o'ylaysiz? Barmoq izi skaneri yaxshilanganmi yoki yo'qmi? Izohlarda yozib qoldiring. Smartfon qaysi rangda kelishiga qaramasdan S Pen ko'k rangda keladi. Albatta, u yilgi modellaridan farqi bor. Birinchisi masofadan turib boshqarish bo'lsa, ikkinchisi uning quvvati 10 soatgacha yetishidadir. S Pen orqali siz selfi yoki video olishingiz mumkin. Hamda smartfon kamerasidagi rejimlarni yoki bo'lmasam galereyada suratlaringizni masofadan turib keyingisiga o'tkazib ko'rishingiz mumkin. S Pen avvalo dasturchilar, dizaynerlar uchun juda qulaydir. Bunday displeyda o'z ishlarini nafaqat noutbukda, balkim smartfon orqali davom ettirsalar ham bo'ladi. Bugungi 10 million so'mlik smartfonimizning video obzori shulardan iborat edi. Siz nima deb o'ylaysiz? Bu smartfon narxi bizga to'g'ri keladimi? Shularni izohlarda yozib qoldiring va like bosishni unutmang. Yana YouTube'da ko'rishguncha, xayr.